Zo'r TV telekanali hamda O'zbekiston Respublikasi Kino fotofono hujjatlar markaziy davlat arxivi namoyish etadi. Mukarrama Turg'unboyeva O'zbek raqs va folklor san'atining bilimdoni va to'plovchisi Mukarrama Turg'unboyeva 1913-yil 31-mayda Farg'ona shahrida tug'ilgan. 1929-1933-yillarda O'zbek musiqa teatrining raqs studiyasini bitirgan. Birinchi o'zbek balet postanovkalarining ishtirokchisi. 1957-yildan Bahor davlat raqs ansamblini tashkil etib, o'zbek raqs va folklor san'ati dovrug'ini jahonga tanilishiga bebaho hissa qo'shgan atoqli san'at ustasi. O'zbekiston xalq artisti Mukarrama Turg'unboyeva umrining oxirgi yillariga qadar mana shu Bahor ansamblining badiiy rahbari va bosh baletmeysteri bo'lib ishlagan. Mukarrama xonim, Bahor ansambli